Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Barchalarni Komolqo Xorif YouTube kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Videoning obrochkasidan uzr sizlar uchun bo'ldinglar. Bugun qanaqa video olinayotganini. Lekin mana shu pulimni ishlat videosida ishtirok etadigan obunachilarim bugun qanaqa videoda o'zini ishtirok etishlaridan xabarlari yo'q. Hozir biz obunachilarni video uchun yig'ib olishimiz kerak. Uning uchun men o'zimni Instagram sahifamga to'ri qo'yaman. Hozirda biz Magic City'damiz. Story qo'yaman. Birinchi kelgan 5 ta odam mana shu lokatsiyaga o'sha videoda ishtirok etadi. I sekretni kodam bo'ladi. Obunachilar oldimizga kelgan payt 1000 so'mdan akajonlar desa, ularni videoda ishtirok etish uchun bu biletlari, prizenoylari hisoblanadi. Agarda obunachilar tayyor bo'lsa, biz unda videoni boshladik. Viasals nuqtuz. Kassadan tezroq. Davom etamiz aka. Xullas, mana bugungi YouTube video rolikimda ishtirok etmoqchi bo'lgan obunachilarim. Yaxshilab eshitinglar. Birinchi o'rinda vazrastnoy ograничение bor. Ya'ni faqatgina 16 yoshdan katta bo'lganlar ishtirok etishi mumkin. Endi eng muhimi, lokatsiyani yaxshilab eshitinglar. Lokatsiya shundoqgina Magic City'ni главный kirurish, ya'ni shu yerga kelasizlar. Mana o'zim shu yerda kutib olaman. Birinchi kelgan 5 ta odam videoda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va sizlarni kelganingizda menga sekretni kodda aytishingiz kerak bo'ladi. Sekretni kod bu 1000 so'mdan akajonlar. Hammalarni kutaman. Vaqtingiz ketdi. Magic City'ga kelaverasizlar. Xullas o'rtoqlar, bizani storiyamizga qo'yildi. Endi obunachilarning kelishini kutamiz. Menimcha bugun juda ham qiziq bo'ladi. Ya toshga ulanmayapti. Magic City deb yozdi. Eshitdinglarmi? Ha? Paroli nima? Paroli nima kodi? 15 yoshda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kodi nima bu kodi? Ana, kodni bilishmaydi. Ana. Necha yoshsiz? 22 yosh. 22 yoshmisiz? Dokumentingiz bormi? Pasport nimadir? Yana uchastingiz bor. Qani? Mana biz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kodi nima? 1000 so'mdan akajonlar. 1000 so'mdan akajonlar. Yaxshi. Necha yoshsiz? 16 yosh. Bitta odam qoldi. Senga aniq bitta odam, ana bitta odam rishash bo'ladi-da. Siraz bitta odam keladi. Ketamiz. Ana. Ana mana kelindi, oxirgisi kelindi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasiz? Necha yoshsiz? 16. Aniq. Kodi nima edi? Kodi. 1000 so'mdan akajonlar. Gap yo'q. Mana sostav yig'ildi. Hammani tabriklayman. Biz unda ketdik video olishga. Eng qiziq qanaqa videoga ishtirok etish kerakligingizni bilasizmi? Yo'q. Bo'ldi, unda yo'g'i sir bo'lib qoladi. Biz ketdik. Xullas, bo'ldi. 5 ta ishtirokchi yig'ildi. Biz endi hozir lokatsiyaga yo'l olamiz. Ulgurmaganlar, xab bo'lmaylar, xudo xolasa keyin safar sizlar ham ulgurasizlar. Eng qizig'i, hali obunachilar qanaqa videoga ishtirok etish kelishganini bilishmaydi. Ular uchun bu surpriz bo'ladi. Aslida bizni bilasizlar, mazza qilinglar takshto. Biz bo'lsa ketdi. Я вижу все взгляды издалека на меня. Многие твари хотят убрать меня. Вы станешь три. Сума босс Назаров. 8-sinf sırf o'qiyman, 90 maktabda. Mani ismim Fozilbek, 42 maktabda o'qiyman, 8-sinf sırf o'quvchisiman. Ismim Davron, o'qiyman, 22 yoshman. Avvalambor assalomu alaykum, mani ismim Bobur, 9-sinf sırf o'quvchisiman.
Assalomu alaykum. Men Shahobiddin ismim. Men litseyda o'qiyman. 1-kurs talabasiman. Bugun qanaqa video bo'ladi deb o'ylaysiz? Bugun menimcha shu market bo'lsa kerak. Marketda pul ishlatish bo'lsa kerak. Men ham shu market deb o'ylayman. Komediya. Yo'q-da. To'g'risini sen bilmadin. Ha, marketda pul ishlatish videosi bo'ladi bu. Oblachilarga aytadigan epiz bormi? Ulgurmaganlar xafa bo'lmanglar. Podpiska bosmagan bo'lsanglar, podpiska bosib qo'yinglar. Zo'r bola, Komal Qahhor. Podpiska bosib qo'yasizlar, video qiziq bo'ladi menimcha. Podpiska bosmaganlar, podpiska bosib qo'yinglar. Hammaga omad. Kech qolganlar xafa bo'lmanglar. Hammaga omad. Do'stlar, biz uje lokatsiyamizga keldik. Va obunachilar qaysi videoda ishtirok etishlarini uje tushunib bo'lishgan bo'lsa kerak. Kelaverasizlar. Bilmadim endi, bularni kayfiyati zo'rmi yoki de yomonmi? Chunki bu video bu aynan lokatsiyada olinadigan videoda bular quruq qo'l bilan kelib, aniq nimadir bilan ketishadi xudo xolasa. Kayfiyatlar qalay o'z? Hammada kayfiyatlar qalay? Zo'r. Zo'r tayyorsizlar ruhan. Tayyorsizlar, sizlar ham tayyorsizlar. Biz unda boshladik, birga edamiz, biz unda boshladik edi. 1 2 3. Biz unda boshladik. Ketdi. Choza barxitni tagi mana mana. Ana ay ay ay. O'zi bu do'kon kelib, aynan mana shu pulimni ishlat, ya'ni bitta sonni olish bu bir bahona edi. Mana shu do'kondan seni izladim. Kechagina oqshomlari. Mana bizda birinchi ishtirokchi Abbos, tayyormisiz? Tayyorman. Ha, shartlarni bilasiz? Bilaman. Lekin bir marta tanishtirib o'taman. Biz hozir supermarketdamiz, Family Marketda. Mana shu market ichida siz xohlagan narsangizni olishingiz mumkin. Faqatgina sizga bitta harf beriladi. O'sha harfni ham o'zingiz mana shu savatchadan tanlab olasiz. Qaysi harf tushsa, o'sha harfga 3 daqiqa ichida xohlagan narsangizni olib chiqib ketishingiz mumkin. Mana shu do'kondan. Pulini bo'lsa, men to'lab beraman, xotiramga. Xo'pmi? Shartlar ham bo'ladi. Так что, tayyor bo'lsangiz, uni birinchi bo'lib harfni tanlab olishingiz mumkin. Bismillah deb qani. Ket. Sig'dimi, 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 sig'dimi? Ana, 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 ana. X. X. Kamera ko'rsatasiz? Yumsho X harfi tushdi. Bitta shart tanlang o'zingizga. Mana ketdi, 5 ta shartdan bittasini tanlang. Mana. Mana shu. Nima ekan? Quruq qo'l. Quruq qo'l. Quruq qo'l sharti bu degan tushuntirib o'taman. Siz hech qanaqa teleshka yoki savat ishlatishingiz mumkin emas. Faqatgina qo'lingizni ishlatishingiz mumkin. Qaysi harf edi? X. 3 daqiqa ichida mana shu do'kondan X harfiga xohlagan narsangizni olishingiz mumkin. Men to'lab beraman. Tayyormisiz? 1 2 3 vaqtingiz ketdi. Davayte, davayte, davayte kam. Abbos gazini bosing. X. Yaxshi. X ga nima olsa bo'ladi? Hydra Life. Quruq qo'l shartlari savat ishlatishlar mumkin emas. Ketdi, ketdi. X ga, X ga Abbos. Nima variantlar bor o'zi? So'ra do'konchilardan yordam so'rasangiz bo'ladi lekin. Opa, opa. Yumshoq ga nimalar bor? Yumshoq borishga? Yumshoq ga. Etingma bo'lsa men to'ring. Yumshoq ga nima o'stiradi yumshoq ga? Gidra, Hydra Life, yaxshi. Hammada Hydra Life. Bo'ldi, anaqaga olib tashlash kerak, tez buni hozir. Kassaga borib, boshda qidirish kerak. Realni xiga nima olsa bo'ladi, mana o'zim ham bilmayman-ku. Oh, head and shoulders. Yaxshi, sochlar toza bo'ladi endi. Yaxshi. Okay, nima olsa bo'ladi, xiga yumshoq xiga. Kim yaptı mı yege? Kana kosa bolade? Ne madis? Kan kan kan. Ha, o ana balle breskili orada mı yürüyor? Ha geçti. O ana sastam o yürüptü bile sastam. Ne ne ne? Abbas ne ma Abbas sen Abbas? Wow, okay. Bir de daha ne pişini yege? Kıdır selacı orada bir selacı yumuşak yege. Ana kaşı var ekan. Ana kaşı. Men kaşıyım ana. Ana. Ana ana ketdi ketdi. Voy bu.
Bugün bankrot soke. Bastı, bastı, bastı. Bola. Yaxşı, yaxşı. Ertəbdə yidi də indi qaçan. Yo, kam içsəncə mana bir ostanın yumşoğu nə məsul olardı? Nə? 42. Voy, mana, mana. Voy, voy, görmədi, voy. Mana, mana. Mana. Ay, ayıb qoydum o, Abbas kəkam. Razı bolasan, mayli, mayli. Bas olsa, qalay mana Abbas qalay bo'tdingiz, normalmi? Zo'r, moshni. Moshnimi, dey, bas kam. Voy, voy, vaqt bosmagan ekan. Xullas. O pat-pat bir savatdilar. Xullas chetroqga o'taman, chetroqga. O'rtoqlar bitta informatsiya etaman. Vaqtni bosmagan ekanman. Mana endi bosdim, endi 20 sekund bo'ldi. 1.5 minut qoramiz-da. Chunki 1 minut cheketdi, 1 minut vaqtlar qoldi ular. Abbos, 1 minut vaqtingiz qoldi, 1 minut. Bo'ling. Nimalar oldingiz shunda? Aytsangiz, nimalar oldingiz? Obshiy. Hamma narsa oldim, bir nima bir. Yaxshi. Rahmat deb qo'y, yordam beryaptilar senga. Sen o'ylab ko'ring. Birinchi o'rinda. Oy, bitta kene yordam berdilar, yana o'ylab ko'ring dedi, mana. Oy, qana, ayam halol deb yozib qo'ygan ekan prosta. Nima bor ekan? O, mana choy bor ekan. Hillway degan choy bor ekan. Mana men bolalar sen shok etsang bo'lar ekan, ukam o'zi. Masalan, yana nima olgan bo'larding? A harf tushsa masalan, A harf tushsa. Aya. Ha. Bo'pti, ertaga xabar olaman. Ukam, ketdi, biz davom etyapmiz. Qani, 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 qani. 1 2 3. Ukam, vaqting tugadi. 5 xol. Ukam, rahmat. Men bu ko'nglingni ortgan joyim bo'lganmidi? Yo'q. Xafa qilmaganmidim seni? Yo'q, yo'q. Nima deyapti men bu? Ey, ukam, men qattiq-ku bu. Qattiq. Vay, ana boshlandi mana. Sekin ukam, Komol akam davra to'kirlayu deb sekin tiqormoqchi bo'pti. Nima bo'ldi endi bu yo'g'i? Yomon charchatdi bor. Yo'q. Xega, hech nima olish iloji yo'q edi, xega. Bitti de şunca narsa. Ya azı neşpili bol deyken şu. Belki geçsem bunu. Ama gari bitti pampers oldu de. Canım kotor oldu de. Bitti pampers oldu barıp koyup oradaki iki topçu ot. Ya iki değil o, iki değil. Anlık mı? Haa, taşın. Böyle kamerada koyalım. Bir dakika zaten sonumuzda. Kamerada zayıpçıda var o ya bize de. Hükam neşpili bol de boyuysa neşpili bankrot kıl neyin de? Ben 1 milyon naş diyorum. 300 milyon. Lekin kashan pul donasi 80 mingda, brat. 80 200 mingdan olib bitdi. Hello. It's me. Hisoblaylik unda ko'raylik. Endi bankrot bo'ldim. Yo'q, qatta bilan hali to'lamadim, balki sen pulini. Ya, stolitsu. La ti krisa. Ma, o'ylayman shuncha harakat like bilan bitta podpiskaga arziydi endi. Siz so'ramaymiz, unaqa har doim chiqib yalinib. Kantatimiz arzotgan bo'lsa bosib qo'yinglar. Bo'ldimi yoki yana davom etadimi shot? 1 million 320 ming so'm minus. Sizga ishlasa qilmay YouTube-ersiz-ku. Voy! Ya, eshitdilarmi? Sizga yaxshi nima qilmay YouTube-ersiz-ku dedi. Yaxshi, aka, 5 chol shu gapinga, 5 bor ekan. Kam bitti, sigma kimi rad düşü. Yaxşı. Bizi de onda keyin iştirakçı. İkinci iştirakçı Fozil Bey. Kayfetle kanaka. Vapşi zor. Vapşi zor. Ben de yok mu? Çünkü bitti iştirakçının hızı da 1 milyon 300 milyon ketti. Şart uçuşu. Mana shu do'kondan hozir bitta harf tanlaysiz va o'sha harfga 3 daqiqa ichida xolagan hisob chiqib ketishingiz mumkin. Men pulini to'lab beraman. Tanlang harf. Qaramasdan, ayt, mana ketdi, mana deshay shu moment hozir. Ana. Ukam? Pustoy. Polni mana pustoy ko'rayotgan qog'ozchalar. Bitta harf eting, любой. 1 2 M. M harfiga siz hozir xohlagan narsani olib chiqib ketishingiz mumkin. Bu pustoy qog'ozni ma'nosi shundaydiki,
любой harfni tanlash huquqi beriladi. Tabriklayman, bitta shunaqa qog'oz bor, siz omadingiz keldi. Hozirbek, endi shart ham tanlashingiz kerak. Chiyla olamiz. Xo'p, 1 2 3 4 mana 4 tadan bittasini tanlang. Ket. Qaysi? Oyoq bog'langan. Ana unda shart bizda oyoq bog'langan. Bizaga unda nima kerak bo'ladi? Bit kerak bo'ladi. Yo'q, orqa. Skoch kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyorman. 3 daqiqa vaqtingiz bor. Mana shu ortimda turgan do'kondan M harfiga, o'zingiz tanlagan harfga xohlagan narsani olib chiqib ketishingiz mumkin. Men buni to'lab beraman. Oyog'ingiz boylangan. 1 2 3 vaqtingiz ketdi. Bismillahir rahmonir rahim. Aravachadan boshlandi. Sekiro. Ketdi vaqt. Qani nima ovoz? Makitodan boshlandi. Bilin, bu tempda ketishda bilmadim nima bo'ladi. Makbelin. Mi ham tushadi, ha? Ma. Ukam nima bo'lsa bo'ladi, o'ylab qo'yganmisan? Makofe. Ey, yordam bermi, ukajonim. Ona vatan uchun, ha? Ukam, mana o'ylasang-chi. Birinchi sinov o'zi bankrot qildinglar. Nima maqsad, Fozilbek? Ha, nima deysan? MM Dance. O, yaxshi MM Dance. Mega ukam. 2 minut vaqting qoldi. 1 minut vaqting ketdi, Fozilbek. Osenchi mega hamma narsadan. Nima? MM Dance. Voy, belli. Ayamasta so. Voy. 1,5 minut vaqting qoldi. 1,5 minut. Belli. Nima? Nima maqsan? Shokolad. Boshqa bu kursini obunachilar bilan olmayman. Belin, mayli men to'g'ilab ketaman orqalardan. Yaxshi. To'g'ilab ketaman mana. Sop qo'ydim. Belin. Asl Fozilbek, gapir, nima maqsan ukam? Mega nima maqsan? Mountain Dew? Nima u? Aptikachi? Yaxshi bo'l, yaxshi turib yur. Kelesan hali uydiklaringga. Shoshilma, ehtiyot bo'l, yur, ehtiyot bo'l. 1 minut vaqting qoldi ekan, 1 minut. Voy, ayta marojniyga sado chiqdi. Ukajonim, kim? Kim gapirdi shu marojniy deb? Ye? Singlim? Jim tursesh-chi? Ye? 30 sekund vaqtingiz qoldi. Nima deysiz? Marojniyingiz kelyaptimi? Ye, men bo'ldim. Otaligiga o'yganim yo'q chiqib nima? Ye? 30 sekund vaqtingiz qoldi, 30 sekund. Belin. 20 sekund. 19, 18, 17. Megani oldim, o'tib ketdilar mega. 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vaqtingiz tugadi, Fozilbek. Fozilbek, keling endi. Qalay, Fozilbek? Shuzib ketdi. Ukajonim, biz MMDN star reklama olmagandik. Kassani ko'ramiz. Nech pulli qildim deb bo'lasiz endi shu turishda mana. 1 million oshadi. Unda hisoblashni boshlaymiz. Endi ikkinchi ishtirokchi, hali 3 ta ishtirokchi bor. Choza tyagi, barxatni tyagi. Keftemi. Shu top qo'yinglar. Nechta bo'lganini.
907 ming so'm. Bu endi ikkinchi ishtirokchi. Ukam, eng muhimi kayfiyating zo'r. Ha, boyigidan ham zo'r. Umumiy hisobda ikkita ishtirokchini o'zi 2 million oshib pul ketkizdi, to'g'rimi? 2 million oshdi. Unda biz davom etamiz va bizda 3-chi ishtirokchi. Qatta endi. Okey. Azgina sabr qilib turing. Signal chaluvmay, oldimdagi spirga yursa yuraman men ham. To'jim meni. Alo, alo, radnoy, qattasan? Arulda man hozir. Qanchada kelasan? A, bo'ldi, 5 minutda boraman og'ayni, 5 minutda. Tezlash aqo. Hop. Jonga tegdingiz, okey, lekin boru. Ey. Ye. Ne pishkom kirvossa? A katta xola fortishkani yopib qo'ygandan keyin pishkom kiraman-da. Qani, baqqa berchi. Ey, brat, men bu qachon dodingdan qolib ketgan spirgini almashtirasan? Masalan, men yaqinda o'zim uchun spirga premier turib olaman. Pulni qatdan olasan. O'zim orzularimni sekin-sekin amalga oshirish uchun bitta yo'lni topdim. Libertex ilovasida mining xususiyati bor. O'shatdan o'zimni birinchi pulimni ham ishlab topdim. To'liqroq ma'lumot berchi. Hozir men senga Libertexdagi mining xususiyati haqida to'liqroq ma'lumot beraman. Yaxshilab eshitgin. Bu juda ham oddiy ishlaydi. Libertex ilovasiga kirasan. Senda har 4 soatda minerni faollashtirish imkoniyati bor. Tushunmasanmi? Har minerni faollashtirganingda senga Bitcoinning bir qismini beradi. Shu miner orqali yig'ilgan pullaringning ekvivalent qachonki 10 dollar bo'lganda, sen o'sha 10 dollarni haqiqiy shotga o'tkazishing mumkin. Keyin undan bemalol targ'ibot qila olasan. Eng qizig'i, mining jarayonida onlayn bo'lishing ham shart emas. Mining tezligi seni oxirgi 30 kun ichida qilgan savdoingga bog'liqdek, ushanchi o'zingga depozit qo'yib, savdolarda faol bo'lib tursang, mining orqali pul topishing tezligi ham shuncha katta bo'ladi. Tushundingmi? Ato bu ma'lumot uchun spasibo balshoy jigarim. Xullas do'stlar, videoning opisaniyasida men sizlar uchun ssilka yozib qoldirgan, mana shu ssilka bo'yicha o'tsanglar har biringiz uchun welcome bonusi bor. Welcome bonusi bu nima? Sizning birinchi depozitingiz necha pul bo'lishidan qat'iy nazar, xuddi shu depozitingizning 100% ni bonus sifatida sizga qaytib qo'shib berishadi. Minimal depozit 100 dollar, maksimal depozit 10 ming dollar. Ssilka bo'yicha o'tinglar va orzularingizni sekin-sekin bo'lsa ham amalga oshirishni boshlanglar. Charchamanglar. Videoni ko'rishda davom etinglar. Do'stlar, bizda 3-chi ishtirokchi Doron aka, 22 yoshli. Birinchi bo'lib harf tanlab olasiz aka. Harf tanlang. Bismilloh deb qani ko'raylik, endi bu yog'i nima bo'lar ekan endi. Ye. Ye. Yaxshi. Ye harfi 3 ta shart qolgan. Oldini aytaman, bittasini tanlasangiz omadingiz keladi. Ikkitasi sal takoyroq. Так что tanlang, bratan. Da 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 da. Har minutda o'tirib turish. Har 1 minut bo'lganda, o'yinimiz 3 daqiqa davom etsa, har 1 minut bo'lganda 10 marta o'tirib turishingiz kerak bo'ladi, aka. O'zingiz turamasiz sizga. Voq deyman, tik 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 tikdan berasiz, aka. Doron aka, tayyormisiz? Tayyorman. Y harfiga ortida turgan do'kondan xohlagan narsangizni 3 daqiqa ichida olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Men o'zim sizga pulni to'lab beraman. Xohlaganingizni olishingiz mumkin. Tayyormisiz? Tayyorman. 1 2 3 vaqtingiz ketdi. 3 minut ketdi do'stlar. 3 minut ketdi. Krotkada sal sekinroq. Qani, qani, vaqtingiz ketdi. Bosing, bosing, do'ronaga do'ringiz keldi, aka. Y harfiga. Nima o'zi biladi o'zi o'rtoqlar? Y harfi, lekin meningcha tanlash kerak qiyinroq. Y harfiga. Prikit, homa bitarsa o'ylamanda. Hech nima masala, Y aka. Nima Y? Y aka yordam. Y, Y, Y. Y. Y aka yordam. Y. Nima deysizlar, nima nima olsa bo'ladi? Yogurt. Yogurt olsa bo'lar ekan, yogurt, yogurt, ketdi, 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 yogurt, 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 yogurt. Oke. O'tib turing. Ketdi, 10 minut o'tib turing, oke. Vaqtingiz 10 minutda. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aka qarang, mayli olibsiz, rozi bo'laman, lekin boshqa bunaqa olmang. Ye, yogurt yozilganlarini oling. Yogurt, mana masalan, mana bu yogurt yozilgan, ko'ryapsizmi? Biroq bir kompaniyasi yo'q. Biosut bo'lsa ham mayli, yogurt deb yozilgan lekin. Hamda musaffo.
Yordam so'raysiz bo'ladi. Sotuvchilardan yordam so'raysiz, bilishadi. Y harfiga nima bo'lsa. Y harfiga yordam beringlar. Y harfi tushdi. Bilmayaptilar nima olishcha Y'ga. Yogurtga tashqari. Yelena degan narsa bor ekan. Qimmatroq narsa. Ana Yelena yog'i bor ekan. Ana ana. Doro nima olmoqchisiz? Doro nima olmoqchisiz? 10 minut vaqtingiz bo'ldi, o'tirib turing. 2 minut bo'ldi, o'tirib turing. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 vaqtingiz zomiy etdi, ketdi. Nada podkachatsa, nada podkachatsa bo'ldi-yu. Otsik ot vaqtingiz qoldi, kassaga ham borish ulgurishingiz kerak, Davron, otsik ot vaqtingiz qoldi. Ye, ye, ye. 20 sekund vaqtingiz qoldi, Davron. Yupqa xamirlar bor ekan. 15 sekund vaqtingiz qoldi, Davron, 15 sekund, brat. Sekin kassaga ham borursiz bo'lar ekan. Bo'ldi, vaqtingiz doro tugadi. Hozir do'stlar, sizlar ikki xil insonni kuzatishingiz mumkin. Biri xursand, biri xafa. Xursand? Xursandsiz-a? Shunisiga, okay, mana boriga shukr qilasiz. Brat, beshovning. Yaxshi, yaxshi. Qani endi buni hisoblaymiz unda. Yaxshi. Bir 200 ming bo'lsa kerak. Yaxshi. Obuna bo'lib qo'yinglar, to'g'rimi? Ha! Obuna bo'lsanglar-chi, mana shuncha odam sizlardan so'rayapti, to'g'rimi? Ha! Podpisatsiya bo'lib qo'ying. Nima qilsin? Podpisatsiya. Do'stlar, bizning shotimiz chiqdi. 300 nech pul, brat? 21800 so'm. 321800 so'm. Yaxshi. Eng muhimi xursandsiz, ozgina bo'lsa ham. Aka, Adush, tabriklayman. Yaxshi kunlaringizga yogurt iching. O'zi faqat yogurt bo'pti. Do'stlar, bizda endi 4-chi ishtirokchi. Aka, bismillah deb harf tanladingiz. Boriga baraka, endi boriga baraka. Qana-qana da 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 da. E. Diga E harfi tushdi akaga. Tanlang, aka. Pustoy qog'oz, bu degani hech qanaqa shart yo'q. Aka, bemalol 3 daqiqa ichida, 3 minut ichida mana shu do'konda na raslaboni na cheli mundo chekkalarda yurib, aka, E harfiga xohlagan narsangizni olasiz, men pulini to'lab beraman. Tayyormisiz, aka? Sekundamer 1 2 3 vaqtingiz ketdi, aka. Ketdi vaqtingiz. E harfiga olaverasiz xohlagan narsani. E'ga nima osi bo'ladi o'zi? E'ga nima osi bo'ladi? Men bitta ham. Ha, va bormikin ham bu yoqda? Ega. Dor, Bobur nima olmoqchisiz? Ega, primerni variantingiz bormi aka? Primerni hozir o'ylayapman. Antibay ko'rdim, ismini chiqib qolmagan. Yordam so'rasangiz bo'ladi lekin. Sotuvchilar. Oka, E harfi nima bor? E harfiga. Nimadir bormi Ega aka sotiladigan? Yana E harfiga nima bor? E harfiga. E harfi. Eli bor. Eli? Ketdi. Eli nima edi u? Oke. 2 minutingiz qoldi. Qana qarpagan bu? Nima bu? Ha, Elena ekan. Elena to'g'ri. Bobur, bosing, nima mo'ssiz endi mana? Miyaga nima keldi hozir? Kelmayapti-da miyaga. Ekle? Ho, Bobur. 2 minutdan sal kamroq vaqtingiz qoldi. Vaqt ketyapti. Tik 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 tik. Hoshali faqat ketib oldilar, Elena degan. E, mana. Elsef. E. Okay, Elsef, ha? Ye, aka mana, ko'rdingizmi? Qalban aka sizga yordam berdi, qalban. Opa. Ana, 1.5 minut vaqtingiz qoldi. Solaverasan buni o'zingizga ana.
1 minut 10 sekund. 1 minut 10 sekund. Bobar 1 daqiqa yu 10 sekund. Ey xaridagi nima bor? Osesizchi. Bir daqiqa vaqtingiz qoldi, bir daqiqa. Rahmat deyish kerak, shofaga lekin. Rahmat kerak. Ana, rahmat. 45 sekund vaqtingiz qoldi, aka 45 sekund. E harfiga, xohlagan narsangizni olsangizchi, aka pulini to'lab beraman-u. Men ketmaydim, kimdir pulini to'lab beraman deb, xohlagan narsani olib tashirdim, harfiga qaramasdan. 30 sekund vaqtingiz qoldi, Bobir. 30 sekund. Yo, MMS. Harfi. E, masummi yo, aka? Ana, salfetka eng muhimi. Voy, yomon afg'on qildiroz, ko'rmay oldinglarmi? 20 sekund. 14 sekund vaqtingiz qoldi. Bobir 10 sekund kassa gulgurishingiz kerak. Ey, 7, 6, 5, 4. 3, 2, mana vaqt qaranglar. 1 vaqt bo'ldi. Ulgurdilar kassaga. Okay. Tabriklayman. Rahmat aka. Ermi yo'q ekan bu yerda. Ermi? Chiqmadi, bo'ldi. Bormi? Ermi qurtlar. Va qani qaraylik, Ermi bormi ekan? Vay, mana Ermi qurtlari, Ermi semichkalari. Ay aka. Sevganmisiz deyishganda. Nasib qilgan ekanda, okey. Men nasib qilmagan ekanman. Nasib qilgan. Shuqish kerak, to'g'ri? Yaxshi bo'lib qoldi. Kayfiyat yaxshi ancha. Chunki premiyani bilan unaqa qimmat bo'lmaganda, 1 million, 2 million cherish turdi, tushundingmi? Xudo xolasa, oxirgi ishtirokchi qoldi. Xullas Bobir aka, yana bir marta tabriklayman. Rahmat. Chunki bu videoda ishtirok etish o'zi bitta omad aka. Shuncha odamni qak bir orasida ulgurdinglar. 470710 so'm bo'pti aka, shot почти 500 ming. Hissiyotlar qanaqa aka, kursi haqida? Zo'r aka, endi yo'q joydan. Nima deysiz mana YouTube kanalimiz haqida obunachilarga? Obunachilargami? Real zo'r bo'ldi. Qatnashinglar, pastga bosinglar. Haqiqat hammasi, to'g'rimi mana? Hammasi haqiqat, chestnik tanlandingiz, to'g'rimi? Eng muhimi shu, bizada hammasi chestnik bo'ladi. Unda bizada shot to'limiz hozir va oxirgi 5-chi ishtirokchi. Shahobiddin Dukajonim, qatlisiz? Toshkentlik. Toshkentlikmisiz? Bugun demak, hozir siz uchun toshkentliklar Addushi podyashkada. Shartni bilasiz, to'g'rimi? Ha, ko'rganman. Oxirgi ishtirokchisiz. Harf tanlang, Dukajonim. Qaramasdan. Bismillah deb ketdi mana. Qalblarni lahzaga soladigan. G harfi oxirgi ishtirokchida. Sizlar jim turinglar. Va bizda bitta dona shart qolgandi. Bu shartdan bo'lsa minus bir. Zreniyasiga o'xshatsan-da. Chorni yumur 5 soniyaga jaroq qilaman. G'azlashaman. Shahobiddin, ukam, sizga 2 daqiqa vaqt. Ortimizda turgan Family Market do'konidan sizga tushgan G harfiga xohlagan narsangizni, xohlaganingizcha olishingiz mumkin. Faqat bugun va hozir mana shu pulni ishlat ko'rsatuvdi. Va men sizga pulni to'lab beraman. Tayyormisiz? 2 daqiqa vaqt, 1 kuch ketdi. Bosing gazini. Gazini bosing, ketdi. Ketdi. G harfi. Shahobiddin Dukajonov, shoshilmasdan, hammasini yaxshilab qarab, hech nimani o'tkazib yormasdan G harfiga nima olishingiz mumkin? Gazini bosing, men pulni to'lab beraman. Grill osa bo'ladimi? G. Go'sh. Go'sh osa bo'ladimi? Yo'q. Go'shda G. Mana golini olsangiz bo'lar ekan. Golindan bering. Qancha? Go'shtdan boshladinglar-ku, qancha olasiz endi golindan? Qancha bo'lsa beramiz. Qancha bor ekan golindan? Golini hammasini olyaptilar. Boshini olib turing, 1 daqiqa vaqtingiz qoldi, Shahobiddin. Olib ketishingizdan chiqmasin faqat. Ha, kelib olib ketishingiz kerak-a? Ma'lum bo'ladimi? Yo'q.
Gege, yordam bereyimmi? Bu parizda garilla turib turgan. Bilsangiz bilarsiz, lekin men obunachilarni hurmat qilaman. Oo, grenki joyi kirdilar. Ukam menga bittasini berasiz, maylimi faqat? O grizzly. Voy, bir bal hammarani tushirib yubormidilar mundo. Yaxshi, yaxshi. Bitta grizzly ukam, bitta anaqa berasiz grenki, xo'pmi? Bo'ldi. Sen orqangiz radni ukezi? Ha. Uka yurtdi, uka. Aka yaxshi, otdimi o'z narsalarini? Anaqa ismi nima? Jaloldin. Bo'l Jaloldin, hozir bosamiz, xo'pmi? Ukajonim, 30 sekund vaqting qoldi. Shahobiddin, 30 sekund ukam. Tuvuga bor, tuvuga. Ukasimisan, bor olib kel, sen yordam ber mana. Bo'l, ukang yordam beradi, olib turur narsa. Bo'l, nima turib bo'lsa olib turur, g'g'e. 10 sekund vaqting qoldi. Olsang garilla olib turur ukam. Olib kel beradi ukang. Ukasi qani buni ukasi? Ha, olib kelarmiki endi bu? Nima bo'ldi ukam endi? Vaqt tugadi, vaqt tugadi Asad. Vaqt tugadi. Qani, oldingmi ukam? Go'sht hisoblanadimi go'sht? Bo'ldi, ukasi oldi. Oilaviy ishlashdi bugun, oilaviy. Ha, bo'ldi. Go'sht hisoblanadi, go'sht hisoblanadi. Hisoblaymiz Shahobiddin, ko'nglingiz to'qmi? Ha. Normalmi? O'ylaganingizdek bo'ldi. Bizdan xabar emassiz, to'g'rimi? Yo'q. Qatnashganim o'zi, yaxshi. Abdushi, shunisidan xursandman. Abdushib, avvalambor Shahobiddin, vaqtingizni, как бы, shuncha qimmatli vaqtingizni ayamasdan shu yerga kelganingiz uchun, qatnashganingiz uchun. Hammasi chestni bo'ldi, mana o'zingiz bor neting mana shou haqida, bugungi kuningiz haqida. Chestni hammasi, to'g'ri masa. Qatdan qatnashdingiz o'zi? Qatdan xabar topdingiz bu shou bugun olinish haqida? Kecha? Qatdan topdingiz? Storiyadan. Instagram storiyadan. Bu degani do'stlar, sizlar ham qatnashmoqchi bo'lsanglar, mana Instagramimga obязательно obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda kuzatib turasizlar, pulni yangiliklarni hammadan birinchi bo'lib bilasizlar. To'g'rimi? Men muhim xursandsiz, kayfiyat zo'r. Mana o'zingiz olgan chipsdan bitta oling. Endi mazza qilib buni uyga borib, televizor qo'yib qo'yib, multiklardan, men multik ko'rmaydigan yoshdasiz, to'g'rimi? Haligacha ko'rarlar javob. Men ham haligacha ko'raman. Unda bizdan ishtirokchilar tugadi, hozir mana pulni to'layman, 362 mingni shu bilan ko'ngil xotirjam chiqamiz tashqariga. Blessings falling on me. I got weapons, Nino on me. That like Tetris, you don't know me. That my fatty, you don't know me. Xullas dostlar, bizda mana mana shunaqa yakun bo'ldi bugungi videoyimiz. O'zingizlar ishtirokchilarni ko'rdinglar. Ishtirokchilarni hammasi baxtli, hammasi chestni bo'ldi, kelishdi quruq qo'l bilan kelib, hozirda mana o'zlarining uyidagilariga produkt qilib ketishdi. Men bundan juda ham xursandman. Xudo xohlasa, hozirda like bosib, podpiska tashlab qo'yinglar, podpiska ham bosib qo'yinglar, keyingi kurslarda ham sizlarga balkim ishtirok etish nasib qolar, balkim aynan sizga nasib qolar. Bolalar, kelinglar mana hammanglar. Hayır!